Abdulaziz Karim Holding ko'chmas mulk bozorida o'z xizmatlarini taqdim etadi. Endi Turkiyadagi sifatli, qimmatbaho elit uylar, ko'p qavatli uylardagi yevro xonadonlar hamda shaharning eng go'zal qismidagi smart villalarni sotib olishingiz yanada osonlashdi. Abdulaziz Karim Holding faqat zamonaviy uslubdagi elit ko'chmas mulklarni siz uchun barcha istaklaringizni inobatga olib, gilam, mebel, elektr jihozlari va hatto yangi brend kiyimlari ingizgacha tayyorlab, eng sifatli qimmatbaho uylardan birini egasi bo'lishingizda yordam beradi. Telefon raqamlari 90 501 336 0303 +90 553 878 77 87. Abdulaziz Karim Holding, sizning ishonchli tijorat hamkoringiz.